Adin ekspertke pul tikish uchun nechidir million qarz olib, kredit olib qiynalib uni to'lolmay yurgan yoshlar bor ekan. Men yaqinda bilibman bu narsalarni. Agar avvalroq bilganimizda mediaga chiqib aytgan bo'lardik va hozir mana shu auditoriyadan foydalanib aytmoqchiman. Hurmatli ota-onalar, uyingizda ehtimol sharoit zo'rdir. Uyingizda internet bordir, uyingizda juda katta televizoringiz bordir. Agar hech bo'lmasa 50 ta 100 ta kitob turgan kutubxonangiz bo'lmasa va uni o'qiydigan odam bo'lmasa, bilingki siz kambag'alsiz. Ertadan kechgacha telefon titkilab, qaysidir bir umuman foydasi yo'q, manfaati yo'q o'yinlarni o'ynab yuradigan avlod tarbiya qilayotgan bo'lsangiz, siz shunchaki qotilsiz. Chunki jamiyatga shunday bir er yigitlarni, bir o'g'lonlarni yetishtirib berish potensiali bo'lib turganida siz zarar kunanda hech kimga foydasi tegmaydigan bir kadr yetishtiryapsiz, xolos. E'tiborli bo'ling, avvalo o'zingiz o'rnak bo'ling. Yaqinda latifa eshitib qoldim. Bir ona bolasini urishyaptilar o'qitsizgan paytda. Uncha ham betarbiyasan, sal sabrli bo'lsang bo'lmaydimi? Shoshma, men Instagramga joylab olay deyapti. Ya'ni juda ko'z qiladigan, Instagramdan chiqmaydigan ota-ona bolasiga qanday o'zi o'rnak bo'lishi mumkin? O'zingiz uchun yashamagan taqdiringizda iltimos, bolangiz uchun yashang. Sizning hayotingiz jaz zo'r bo'lib ketmagan bo'lsa, siz agar buyuk inson bo'lmagan bo'lsangiz, bolangizga shu imkonni bering. Biz qachonki mana yaqinda bir statistikani o'qidim. 200 ta millionerni so'rovnoma o'tkazishganda quyidagicha holat bo'lgan ekan. Ularni 67% umuman televizor ko'rishmasgan. Ularni 86% har kuni kitob o'qishar ekan. Ularning 63% doimiy ravishda yo'lda yoki kutib qolgan paytlari audio kitoblarni eshitib yurishar ekan. Hurmatli ota-onalar, televizor ko'rayotgan bolangizni, PUBG o'ynayotgan bolangizni, kitob o'qiydigan bolalar boshqaradi kelajakda. Siz bolangizni boshqariluvchi qilmoqchimisiz yoki boshqaruvchi qilmoqchimisiz? Ixtiyor sizda. Lekin siz yoki biz, ehtimol bizning zamondoshlarimiz boshqa davlatlarda migrant bo'lib qiynalib, lekin halol rizqini terib yurgan bo'lsa, bu ayb emas. Rizqni haloldan topish bu ibodat. Lekin bizdan keyingilar ham shu ishni davom ettiradigan bo'lsa, bu bizning eng katta aybimiz, xatomiz bo'ladi. To'g'ri. Men bir narsaga ota-onalarni qaratishlarini xohlardim. Ya'ni yosh farzand 10 yoshgacha to'lguncha 120 mingta yo'q degan gapni eshitar ekan, ya'ni ota-onasidan. 14 mingta ha degan so'zni eshitar ekan. Agar shu narsani o'rnini almashtirsakgina inson, ya'ni yosh farzand kelajakda o'sayotgan paytda, o'sha qiyin-qiyin fanga kirayotgan paytda u narsani qabul qilishi oshar ekan. Agarda yo' degan narsa ko'p bo'lsa u insonda, u albatta qiyin fanga kirgan paytda miyasi atkas qilishni boshlar ekan. Lekin men bu yoqda o'zbeklarni eshak, hokes degan so'zlarini qo'shmay aytaman. Chorih narsani aytdingiz. O'zi 15 yoshgacha butun dunyo yoshlarida 15 yoshgacha dunyo tan olgan jahon adabiyotidan haqiqatda foydasi tegadigan eng kamida 500 ta kitob o'qib chiqish kerak. Eng kamida 500 ta kitobni 15 yoshgacha o'z aslida o'qib chiqish kerak. Hozirgi yoshlar qo'yavering, kattalar so'rasangiz, o'rtacha statistika bo'yicha O'zbekistonda yoshi katta odamlar bir yilda yarimta bilan bir yarimta orasida kitob o'qir ekan. Bir yilda. Ko'p aytaman, o'sha misol keltiraman. Bill Gates haftasiga bitta kitob o'qishni o'ziga vazifa qilib olgan ekanda. Hozir uni puli taxminan 150 milliard dollar deb oladigan bo'lsak, kimgadir yoqadi u odam, kimlargadir yoqmaydi. Lekin u insonni hozir o'rganadigan narsamiz nima? Aytaman. Shuncha sharoiti bor odam haftasiga bitta kitob o'qiyaptimi? Siz bilan biz haddimizni bilaylik. Biz haftasiga bitta kitob o'qigan holatimizda shuncha orqada yurishimiz mumkin. Undan o'tishni maqsad qilyapmizmi?
kuniga bittadan kitob o'qishimiz kerak va buni odat tusiga kirishimiz kerak. Baraka topsin, hozir kutubxonachi degan loyiha boshlagan Abdulaziz Muhammad degan qadrdon do'stimiz akamiz va ular 3 oyda 100 ta kitob o'qishni odat tusiga kiritib xalqqa targ'ib qilishyapti. Bu yo'lda qo'shiling, mehnat qiling, biz ham yelkadoshmiz. Rahmat.